Yo'q, O'zimizni polvon-ku, Anbu nayralari. Aqtamagan o'g'li. Ha. Hali polvon. To'yxonani oti kelibdi, to'yxonani oti, to'yxonani. Bir soat 50 oldi. Yashka degan nomli qashqa ot kelibdi, Yashka degan. Молодец, молодец. Ala akani otlari. Yaxshiroqni esa oling. Degan ot bu. Hali qassobda otlari. Ana qassobda oti, zarangari. Zarangari. Yangi ot. To'yxonani oti. Молодец. Tilla soatdi. Tillo soat, bir tillo soat mana. Muhri polvon. Muhri polvon. Muhri. Ana qassobda ot bilan. Hali, hali. Davaga anor yo'q. Oltin soat. Ey, muhrimi? Chetga olib qo'ydi. Mana bu yoqqa qal polvon polvonlari. Yormasin buni. Ha, janob. Siz boqqan otni ko'rdingmi? Aha, o'lla bobo. Men aytdim senga o'ladi u kirdi. O'ladi dedim-ku men ham. Ma, buni Hozir bunisini ham o'ladilar, nasib bo'lsa. mashinaga qo'y, keyin bachaga beraver. Dedim, beravermaydi, qo'yib. Ha. Ning bilan kelib ketaveradi. Mashinaga aytib qo'y. Hozir keyin chiqar deysizlar bu. Chavandoz zo'r bo'lsa o'zi. Choy damlaykom. Ha, maqtab Nima qo'yadi? O'shani ber. Qaynar xumcha deng, qaynar. Bitta cho'ynakda. Bitta choynak. Ha. Aymi solonimiz nasib bo'lsa choylik. Ana ko'k choy damlab ichib o'tirasizlar hozir. Maqtab.